Bugun negadir boshqacha quyosh. Balki aka bugun seni sog'indim. Erkakman to'g'ri, lek ko'zimda yosh. Rasmlarimizga qarab bugun biroz ovindim. Sensiz yegan nonim aka har kun tomog'im shildi. Sen yo'qsan yonimda ketding, har kim ustimdan kuldi. Lekin og'ir kunda asl kim kimligini bildim. Aka, bugun o'rning bilindi. Masofalar bo'lsa-da oramizda yiroq, men seni tushunaman oldingidan yaxshiroq. Oyni 15i qora, 15 esa yorug'lik. Ozodlikka oz qoldi, seni kutadi yorug'lik. Masofalar bo'lsa-da oramizda yiroq, men seni tushunaman oldingidan yaxshiroq. Oyni 15i qora, 15 esa yorug'lik. Ozodlikka oz qoldi, seni kutadi yorug'lik. Aka, bugun o'rning bilindi qara. Seni sotgan do'stlaring bugun bo'ldi masxara. Sandan qolgan ko'chalardan yuraman bitmas yaram. Hozir yonimda yo'qsan, ba'zida shu qilar alam. Bizdan xavotir olmang, uyda hammasi yaxshi, hammasi yaxshilikka bo'lsa bo'ldi. Yaxshi aka, yana bir xabar yozaman hali. O'zingga qarasani yaxshi ko'raman aka. Masofalar bo'lsa-da oramizda yiroq, men seni tushunaman oldingidan yaxshiroq. Oyni 15i qora, 15 esa yorug'lik. Ozodlikka oz qoldi, seni kutadi yorug'lik. Masofalar bo'lsa-da oramizda yiroq, men seni tushunaman oldingidan yaxshiroq. Oyni 15i qora, 15 esa yorug'lik. Ozodlikka oz qoldi, seni kutadi yorug'lik.